Vaqt bu hayotingizda eng qimmatbaho narsalardan biri. Siz kuningizni kutish bilan tirbandlikda rulda o'tkazib yuborishingiz mumkin. Tasavvur qiling, hayotingiz umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Navro'z loyihamizda biz 5 daqiqalik shahar konsepsiyasini loyihalashtirdik. Uyingizdan chiqib 5 daqiqada farzandingizni bog'chaga berishingiz, yana 2 daqiqada esa metroga tushib ishga yo'l olishingiz mumkindir. Kechki ovqat shu mahsulotlar uyingizni ostidagi do'konlarda, farzandlar ta'limi maktab va bog'cha shundoq yoningizda, jamoat transporti O'zgarish metrosi 2 daqiqalik masofada. Yashash uchun kerakli hamma narsa sizdan bir necha daqiqalik joyda joylashgan. Siz Navro'z loyihasida faqat xonadon emas, tayyor va qulay hayot tarzini sotib olasiz. Endi vaqtingizni yo'llardagi tirbandlikda emas, oilangiz davrasida ko'proq sarflaysiz. Batafsil ma'lumotni olishni istasangiz, 1335 raqamiga qo'ng'iroq qiling.